Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Kason soydamiz, Namangan viloyati Kason soy tumanida bugun sobiq ichki ishlar xodimi Sardorbek Otabayev sizdan navbatdagi jinoyat ishini ko'rilishi uchun taklif qilinganmiz. Jinoyat ishlar bo'yicha Kason soy tuman sudida bugun ish ko'rib chiqiladi. Katta ehtimol bilan bugun hukm o'qilishi mumkin. Sud jarayonini kuzatib boramiz. Hukm o'qilsa, uni ham imkon qadar e'lon qilamiz. Suddan keyin xudo xolasa bugun Sardorbekni o'zi bilan tashqariga chiqqan holatda intervyu qilib, sud jarayonida davomini yoritib borish harakat qilamiz. Rahmat. Sud majlisini tugatdik hozir. Hukm o'qilmadi. Sardorbekda qo'shimcha guvohlar ish jarayonini aniqlashtirish uchun qo'shimcha guvohlar bo'lgani uchun sudyadan iltimos qildi. Sudya ko'rib chiqib, sud jarayonini yana 4 oyga cho'zishga ajrim chiqardi. Sud jarayoni davom etadi. Xudo xolasa keyingi sudlarda ishtirok etamiz. Buguncha hukm o'qilmadi. Rahmat.